Assalomu alaykum, qadrli Clash of Clans muxlislari. Sizlar bilan hozir so'nggi raundni, klanlar jangida so'nggi raundni olib bormoqdamiz. Biz hozir bu videomizni omadsizliklar to'g'risida bo'lib o'tishini istadik va ikkita omadsiz hujumni ko'rib chiqamiz. Ratusha 13 va Ratusha 10 ga qilingan hujum omadsizlik bilan yakunlangan. Juda omadsiz deya olmaymiz, chunki ikkita yulduz qo'lga kiritilgan, ikkitasida ham ammo 100% natija kutilgan edi bu bazalarga hujum qilganda. Hozir mana barcha elektr ajdaholar, shallar, afsungar, stone slammer bir tomondan yuborildi. Ularga tezlashtiruvchi damlama va muzlatuvchi damlamalar bilan yordam berilmoqda. Hozir burgutni yo'q qilishdi. Burgut yo'q qilindi. Bu yerda Crawl elektr ajdahoni ko'p vaqtini olib qoldi va uning yo'q qilinishiga sabab bo'ldi. Bu tomondan esa shunisi juda xalaqit berdi. Ichkari tomondan bo'lgani yaxshi edi. Bu tomondagi elektr ajdarholar va afsungar. Afsuski unday bo'lmadi. Hozir Crawl va Crawlcha yuborildi. Chunki ular yordamida bazani 100% urib ketish mumkin edi. Avvalki videomuzda ko'rgan edingiz, shunday bo'lgan edi. Crawl va Crawlcha 50 soniya davomida bazani, qolgan binolarni yo'q qilib 100% natija qo'lga kiritilgan edi. Bu safar ham shunday bo'lishi kutilgan edi, ammo unday bo'lmay qoldi. 30 soniya vaqt qoldi. Bazani 100% urish endi amri mahol. Bu yerda tornado trap. Bu ham xalaqit bermoqda. Vaqtdan yutkazmoqda. Crawlning qobiliyati ishga solindi. Crawlchaning qobiliyati ham ishga solindi. Bu yerda mortirani yo'q qildi va devorni buzgan holatda ikkita kamonchi minosini yo'q qilgan holda vaqt ham tugadi. 79% bilan omadsizlik bilan yakunlandi bu hujumimiz. Keyingi hujumimiz aytganimizdek Ratusha 10 ga bo'lib o'tadi. Ratusha 10. Bu bazani 100% urish kerak edi. Ammo so'nggi daqiqalarda va elektr damlamalarining noto'g'ri tashlanishi sababli bu baza 100% qo'lga kiritilmadi va vaqtdan ham yutqazildi biroz. Va bu yerdan burchaklardan bittadan elektr ajdarholar va o'sha tomondan barcha elektr ajdarholar va shallar afsungar yuborildi. Stone Slammer bu tomondan bir nechta binolarni yo'q qilgan holatda uni ichidan klandagilar shar va elektr ajdarho tashlagan ekan. U ham hozir yo'q qilindi Inferno tomonidan. Ammo hozir hamma ishlar yaxshi ketmoqda. 50% bitta yulduz qo'lga kiritildi. 55%, 60% va 64% bilan 2 yulduz qo'lga kiritildi. Bu baza ikkita elektr ajdarhomiz tirik qoldi. Crawlcha hozir Crawlchadan ham ayrildik. Afsuski bitta Crawl tirik qoldi. Crawl hali yuborilgani yo'q, ammo Crawlni hozir yuborish kerak edi. Crawl yuborilsa bu bazani 100% urishimiz mumkin edi va bu qahramonlarning ham leveli juda past, Ratusha 11 bo'lgani bilan. Hozir bir yerda havo bombasi va bitta elektr ajdarhoda ayrildi. Crawl juda sekin harakat qilmoqda. 30 soniya vaqt. Bu yerda Expo'ning o'zi hamma narsani hal qilib qo'ydi, xolos. Ozgina joni qoldi. Ikkita shahar bo'lganda bu baza 100% urib ketirilardi. Crawlda ham yangi jihozlar yo'q ekan. U jihozlar bo'lganda bu baza osongina 100% urilardi.
Ve omadsizlik bilen bu bazaya 97%. Cüde elem kıladı 97%, 98-99% bulsa. Biz hazır ikte roundunu boy verdik. Bir gen halette 5 roundunu galiba bilen yakınladık. 3. orundamız. Videomuz şu bilen tükedi. Videoya like basın, kanalga abone olun. Kendi videolarda görüşünce.